Bismillah, elhamdülillah, vessalatü vesselam ala Resulullah. Yerden ajrashgan ayol o'zidan yoshi kichkina yigit bilan turmush qurishi mumkinmi deydilar. Albatta bunda hech qanday monelik yo'q. Ayol faqat o'zini ishini o'zi hal qilsin berdi. Ya'ni o'zini holatiga to'g'ri keladimi yo'qmi? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana Hadicha onamizga uylandilar. Hadicha onamiz yerdan ajrashgan ayol edi. 40 yoshda edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam esa 25 yoshda edilar. Faqat Hadicha onamiz kimni tanlashni bilgandilar. Mana bu ham ayol ham 20 yosh yigitga uylanayotgan bo'lsa, o'zini shu xulqiga, fe'l-atvoriga munosib deb bilsa, ya'ni turmushga chiqayotgan bo'lsa, joiz, hech qanday muammo yo'q bo'ladi.